salqin saharlarda bodom gulida binafsha labida yerlarda bahor qushlarning parvozi yillarning nozi baxmal vodiylarda qirlarda bahor qancha sevar eding bag'rim bahorni o'rik gullarining eding maftuni har uyg'ongan kurtak hayot bergan kabi ko'zlaringga surtib o'parding uni gulu rayhonlarning taraldi atri samoni qopladi mayin bir qo'shiq bu qo'shiq naqadar oshino yaqin naqadar hayot baxsh otashga to'liq bahorga burkangan sen sevgan elda ovozing yangradi jo'shqin zabardast o'lmagan ekansan jonim sen hayot men ham hali sensiz olmadim nafas hijroning qalbimda sozing qo'limda hayotni kuylayman chekinar alam tunlar tushimdasan kunduz yodimda men hayot ekanman hayotsan sen ham